Mana dada. Katta pul. Mana shuni ko'paytira olasanmi? Hozir do'ndiramiz. Abdullajon, shakarsan, shakar. Ha, dada. Qo'zayo. Rostdan ham endi o'z insoniyat shunaqa, tabiat shunaqada, doim katta pul, o'sha uy, joy, mashina, orzu, havas, endi tabiatga xos deydimi? To'g'ri aytasiz, biz nimagadir birdaniga boyib ketishdi xolimizda. Sabr qilishni, mehnat qilishni bir chetga surib qo'yib, tekin kelsa-da birdaniga hammasiga ega bo'lib olsak degan fikr keladi ko'pincha. Bor, bor. Ayniqsa mana biz bozor iqtisodiyotiga o'tdik, o'sha qanaqadir kapitalizm tamoyillari kirib kelgandan keyin birdaniga boyib ketish bu qanaqadir ertakladigan narsa emas. Hayotga ko'chgandek. Hayotga ko'chgandek. Ha, lekin ularni orasiga firibgarlar ham kiryapti-da. Mana o'sha imkoniyat shu, mana boyadigan joyi deb ko'zi shamg'alat qilishyapti-da. Eng keng tarqalgani bu moliyaviy piramidalar. Ahmadboyni men tushirganman. Ertalab borib uyingizga borib sen to'layman desa, karta non. Uyda o'tirgan holingizda daromadga ega bo'lmoqchimisiz? Men o'zim ham tushdim. Men yaxshi ko'rgan qizimdan 1000 dollar olib turmoqchi bo'ldim. Bunaqa qizni qayerdan topdingiz? Endi yaxshi ko'raman, nechamas? Men shunaqa odamdan urama. Yaxshi, 10 so'm pul topish yo'limi bo'ldi, bosamiz. Qachon qarzingni berasan? Yetim yesirni haqqidan qo'rq degan dadamning gaplari dadamdan ham ketdimi deyman, nima bo'lyapti o'zi? Ayollar bilan bog'liq holatlarda kosmetik vositalarni sotish taklif qilinadi. Qarindoshim 27 mingmi 47 ming dollarga tushdi. Ha, hozir ham mana jin sifat bo'lib qolgan. O'zidan o'zi gapirib, bizdan o'yin raqsga tushib ketib qoladi. Shuning uchun ana shu ayollar ko'p aldanayotguncha men kuyinib ketyapman. Bugungi ko'rsatuvimizda biz umuman moliyaviy piramida qanaqa ishlaydi, hozirgi zamonaviy ko'rinishlari qanaqa va biz qanaqa qilib ulardan ehtiyot bo'lishimiz mumkin? Shular haqida gaplashamiz. Soat 20:00, ozgincha osti 20:00 dan Milliy TV'da gapirmasak bo'lmaydi va biz boshlaymiz. Birinchi savol, nima o'zi u moliyaviy piramida va nimaga piramida deyiladi? Bu haqida xalq vakillari nima der ekan? Keling, noodatiy tarzda boshlashga harakat qilamiz. Valjon aka, siz nima deysiz? Birdan boyib ketish haqida. Menda gap ko'p, men o'ylabman, yonimizga sayli stakanga suv qo'yib qo'ysanglar, bir-birimizga suv sepamiz deb o'ylabman. Tok show, tok urmasin deb o'ylabman. Qarasam, keliga piramida ekan. Pulni birin ketdi. Endi oldin hali nimalar bo'lardi? Qarz olishlar bo'lardi va bermasliklar bo'lardi. Endi hozir endi mana piramidaga o'tib ketib qolyapti. Endi men ham san'atkor sifatida, ham sportchi sifatida, ham yuridik institut bitirgan inson sifatida bemalol ayta olaman, bu qonun tomonidan ham birovni haqqidan mol-mulkiga erishib birdaniga boyib ketib, kimlarnidir haligi o'zlaricha ularga yordam beraman deb sheriklarini topib turib, ularni pulidan o'zini tikkalab olib birinchi o'ringa chiqib olish menimcha har tomonlama qoralangan, ham dunyoviy tomondan ham diniy tomondan. Bu endi haligi mehnatdan sal qochishga to'g'ri kelib qoladi. Undan ko'ra biz farzandlarimizni o'sha kitob o'qittirib turib, bir hunarga, oddiy bir hunar o'rgatishga harakat qilishimiz kerak. Men o'sha haligi mana Olmazorda bo'lgan Ahmadboy bilan bog'liq holatlarda men anchagina Ahmadboyni men tushirganman. Ahmadboydan men kino qilaman deb pul olib kino qilganman bir o'pishni baqosini. Shuning uchun meni masalalarim bu yerda hozir anchagina jiddiy. Bu o'yin, bu o'sha katta dahanli, katta nahang og'izli birodarlarimiz bor ekan, Ahmadboylar hali juvonmark bo'lib paydo bo'lib ketaveradi. Endichi u paytda endi mana shunaqa bir offline bo'lardi-da, moliyaviy piramidalar, ya'ni ko'zingiz bilan ko'rardingiz, oldiga borardingiz. Hozir hammasi internetga ko'chgan. Ko'rmaysiz ham, kim u odamlar bilmaysiz. Chiqqan og'zingizda Mavridi degan MMM boshlab bergan, mana butun dunyo biladi. Mavridi qamalib ketdi-da, qamalib chiqib kelgandan keyin kompyuter orqali 7 milliard pulga tushirdi xitoyliklarda. Buni tarixi Mavrudidan boshlanmagan. Buni tarixi o'sha bir shaxs bo'lgan, Ponzi degan familiyasi, sxema Ponzi deyiladi. Ya'ni piramidani, moliyaviy piramidani asosi bu tashkilotchi tomonidan qo'shtirnoq ichida kiritilgan investitsiyani keyingi kirayotgan odamlar o'sha qo'shtirnoq ichida kirayotgan investitsiyasini asosida dividendini va foydasini chiqarish degan. Bu yerda ishlab chiqarish yo'q. Bu yerda qanaqadir bitta narsani olib boshqa joyga borib sotish yo'q. Bir qanaqadir mehnat yo'q. Ya'ni birinchi o'sha bo'g'indagi insonlar 1000 odam 100 dollardan depozit kiritdi. Keyingi bo'g'inga kirganlar ham ular ham 100 dollardan tikadi, lekin endi ular ko'proq bo'ladi. Har bir odam o'zining ketidan 2ta yoki 4tadan shoh chiqarish kerak-da, to'g'rimi? Shunaqa bo'ladi. Ana endi 10 ming keyingi bo'g'inda 40 mingga aylanadi.
ular o'zining dividendini foydasini birinchi bo'g'indan oladimi shunda? Shunaqa. Va bu o'sha qarz olib turib, keyingi odamlar qarzini bularni pulidan yopishni boshlaydi va bu tugamas, aylanaveradi. Qaysidir joyga borganda o'sha butun bank hamma pul yig'iladi va yo'q. Yo'q qolishadi keyin. Bittasi rosa ko'p qarz bo'lar ekanda, endi joyga kelganda aytkim kelib qoldi-da. Qachon qarzingni berasan desa, haligi qarz olganmish deb kekkayib turganmish. Bir tinga olmayotganmish. Qachon qarzingni berasan, sen kelaverasan bu yoqqa debdi. Yoniga bitta daftar tashabdi. Mana debdi, sendan boshqa yana nechtasi bor debdi. Do qarz, ho-ho. Uy 184-chi o'rindamanmi men debdi. Desa, ha debdi, 184-chi o'rinda desa. Ozgina uzatsang sal tepiroqqa yozib qo'yaman debdi. Endi tizim shunaqaki, ma'lum bir o'zini bosqichi bor, ma'lum bir cho'qqisiga erishadi. I o'sha cho'qqiga erishgandan keyin o'sha piramida qulashni boshlash jarayonini biladi ular. Ularning biznes o'zlarini tizimi bor, o'zlarini tashkilotchilari biladi. Qaysidir nuqtaga borganda bu ularga qarshi teskari propagandani ishlab boshlashini bilgandan so'ng o'sha vaqtni o'zida o'sha sekundda bular to'xtatadi tizimni. Ya'ni platformani yopib yuboradi, o'zlarini foydalarini olib, undan keyin ular chiqib ketadi o'yindan, lekin asosiy jabrlanuvchi oddiy fuqaro bo'lib qolaveradi. Shularga qo'shimcha qilmoqchi edik. O'zi moliyaviy piramidaning ikki xil ta'rifi bor. Bu O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 188-1 moddasida berilgan ta'rif va xalq bergan ta'rif bor. Demak, Jinoyat kodeksida berilgan ta'rifni ham qisqa qilib aytamiz. Oldingi majburiyatlarni keyingi kelgan odamlarni mablag'lari evaziga yopish. Oddiy qisqa lo'nda. Endi xalq tilida aytadigan bo'lsak, birovni shapkasini ikkinchi odamga kiygizish. Birovni shapkasini boshqa birovga kiygizish. O'zida shapka yo'q. O'zida hech narsa yo'q. Moliyaviy piramidachilar ikkita odamni aldasa yetadi, yo'q qo'shilib ketaveradi, zanjir reaksiyasi paydo bo'ladi. Ya'ni, misolchi sizdan bulardan 10 ming dollardan pul oldim. Misol tasavvur qilaylik, pul oldida 20 ming dollar qilib qaytarib beraman deydi. Ikkalalardan 10 ming, 20 ming olindimi? Bularni 10 mingini sizga berib yuboradilar. 20 ming siz olganingizdan keyin albatta yaqinlaringizga yetasiz. O'zbek xalq qanaqa? Bolajon, bolasi ko'p xalq. U aka-ukalaringiz ko'p, tanish bilishlaringiz, choyxona o'tirishlari ko'p. Biz Yevropa emasmiz, 8 ta odam bilan to'y o'tkazadigan. Uni yuzlab, har bir odamni yuzlab tanishi bor. Ha, mana shunday qilib ko'payib ketaveradi. Uni o'zida pul yo'q. Ayollar bilan bog'liq holatlarda kosmetik vositalarni sotish taklif qilinadi va ularni eng asosiy bizdan so'raladigan talabi desak ham bo'ladi. Ma'lum bir miqdorda summada pul qo'yish. Sizning balansingizda, shotingizda yo'q deganda 5 million, 6 million pul bo'lish kerak deyiladi. Keyin u tijoratni siz olasiz, kosmetik vositalarni sotasiz va bizni a'zomizga aylanasiz. Men sizni o'zimni qanotim ostida, ya'ni o'sha richeklarim ostida olaman va siz o'zingizdan keyin ham chaqirganingizni sizga foyda keladi. Bu ham moliyaviy piramidami? Moliyaviy piramida nafaqat pul mablag'lari, balkim aktivlar ham bo'lishi mumkin, boshqa turdagi moddiy aktiv, nomoddiy aktiv. Mana o'sha boya aytib o'tilgandek, o'sha bir o'zini payti shu O'zbekistonda dong'i chiqqan bir odam shu moliyaviy piramidaga asos solib ish qilinganda biz ko'rganmiz, odamlar nafaqat o'zini pul birliklarini, ya'ni so'm bo'ladimi, chet el valyutasi bo'ladimi, balkim o'zini o'sha moddiy aktivlarini ham berishgan, mashinasini bergan, uyini bergan va hokazo, aksiyalari bo'lsa, aksiyalarini bergan bo'lishi mumkin. Endi umuman aytaman, bu degani moliyaviy piramida har bir o'sha pul bilan, aktivlar bilan bog'liq bo'lgan har bir sohada bo'lishi mumkin. Siz aytayotgan narsaga biz alohida to'xtalsak bo'ladi, chunki uni faktorlarini ko'rib chiqsa bo'ladi. Qanaqa faktorlar asosida biz ana o'sha fuqarolarimiz bu moliyaviy piramida yoki yo'q ekanligiga qanaqadir bir ishonch hosil qilishlari mumkin. Bugun bu haqida gaplashamiz. Abdusamat akaga hozir men murojaat qilmoqchiman. Bunga dinimiz qanaqa qaraydi? Bu negizda nima yotibdi? Qanaqa niyatlari, qanaqa istaklari yotibdi? Dinimizda birovning haqqi degan bir tushuncha bor. Bu eng qattiq, eng mustahkam va eng talabi og'ir bo'lgan tushuncha. Hattoki biz bilamizki, tobut qo'yilgan janoza o'qilmaydi toki uni haqqini kimdir zimmasiga olmaguncha. Birovni ozgina haqqi aralashgan narsa harom. Bu o'zi halolmikan, bu o'zi harommikan joylarda ham biz o'sha bu tomonga yon bosishimiz kerak. O'shandan voz kechib qo'ya qolinish kerak. Absomataga aytayotgan narsalar bu utopiya qanaqadir
Hozir odamlar unaqa emas-ku. Ha deydi, to'g'ri, halol harom farqi borki, lekin qorni ochib bo'lganda hech kim hozir o'ylamayapti. Odamlar umuman boshqacha bo'lib ketganda. Hamma gap shunda Azamxon. Yaxshi, oson pul topish yo'limi bo'ldi, bosamiz. Nima bo'yapti? Qanaqa ekan sxemasi? Davayte ketdi, bosishadi. Odamlar e'tibor bermay qo'ydi bunaqa narsalarga. Yo'q, yo'q, lekin agar harom bir kun uni boshiga kelib sinsa, keyin biladi. Agar sinsa-da, hozir ham. Hamma ham dars chiqarmayapti-da. Hammani ham bir xil anonga qo'ymaylik, bir xil balandlikka qo'ymaylik. To'g'ri, munaqalar ko'payib ketdi. Hozir o'sha aytayapman-ku, o'shani zamirida ilmsizlik yotibdi-da. Odamlar unaqa qilmayapti, unaqa. Men shunaqa odamlar uraman. Yo, shunaqa gapiradiganlar nima? Shunaqa birinchi o'rinda gapiradiganlar uraman. Chunki bilasizmi, qaysidir ma'noda hali reklamada bu ham ana biz tomon ham odam bor ekan deydi. Aziz biz yaxshilik tomon bo'lishimiz kerak hammamizda. U o'shaligi, unaqa bo'lmasa-ga bunday qilib bosish kerak deyotganlar bor, bosh devorlarga urilyapti. Uni mana formada turgan az insonlarimiz ko'rib turibdi. Ularni borayotgan joylarini bilib turibmiz. Kerak bo'lsa o'sha qamoqxonalarimizda ular koridorda yotibdi. Hammasiga o'ziga yarasha bir kunmas bir kun. Lekin qancha odam qancha katta davlatlarga ham ega bo'yapti, ularga qarab namuna olishyapti-da odamlar. Kechirasiz. Qamoqda yotganligiga qarashmayapti chunki. Qamoqda hamma ham yotmayapti. O'zbekimda halolidan bersin degan gap bor-da, halol. Lekin bizni sodda xalqimiz shunga ishonib qo'yapti. Men aytmoqchi bo'lganim, ular ishontiryapti-da, shunaqa. Hamma gapingizga qo'shilaman, lekin aytmoqchi bo'lganim, halollikka e'tibor beringlar. Bu shunday yaxshi bo'ladi degan gap hozir ishonarli bo'lmayapti tomoshabinlarga. Demoqchiman-da, aniq shu institutsional yechimlar bo'lish kerak yoki qonun tarafdan aniq yechimlar bo'lish kerak, demoqchiman-da. O'sha ma'noda. Huquqiy taraflarni biz ochishimiz kerak. Azam, siz qarang, bitta narsa. Mening nafsim balodir, yonar o'tga salodir. Men ko'zim bilan ko'rgan sizga bitta epizodni aytaman. Agarki har bir odam o'zi xulosa qilmas ekan, mol dunyoga bo'lgan, dunyolikka bo'lgan xirs hammamizning qonimizda bor. Hammamiz harakat qilamiz ko'rpani o'zimizga qarab tortishga. Men sizga boya boshida aytdim. Mana shu Ahmadboy bilan bog'liq holatda men bordim, ishoning, bir 2000 odam qishdi sovuq kunida qop-qop pullar bilan navbatda turibdi. 2000 odam. Ko'tar, ey ko'tarmasang-chi bu narsa. Nima bo'lyapti deb. Bunday kelsak, mana bunday tuynik qilib qo'ygan, o'sha yerga topshiryapti-da, qo'liga bunday narsani beryapti, ketyapti. Qog'ozcha oldi-yu ham. To'g'ri, boshida ha, boshida o'sha boshida topshirganlar manfaat ko'rdi, chunki mana bu yerda u kam to'g'ri aytdilar. Bu narsani o'sha aylanish hisobiga, uni kirish hisobiga aylandi. Lekin oxirida tushganlar nihoyatda fojiali tushdilar. Meni o'zimni teatrimda birga ishlaydigan meni shogirdim uyida 8 ta qoramoli oborib topshirib, adasi aytibdi, shu bitta eshak qolib ketdi-da o'g'lim desa, adam uni ham topshiramiz deb, uni ham oborib topshirgan. Ko'ryapsizmi? Hech narsa qolmadi. Meni o'zimni bir qarindoshim 27 mingmi 47 ming dollarga tushdi. Ha, hozir ham mana jinni sifat bo'lib qolgan. O'zidan o'zi gapirib, birdan o'yin raqsga tushib ketib qoladi. Shu uchun juda kuchli asabiylashgandi u odam. Yo'q, bu narsalar men aytayapman. Inson psixologiyasida mana qonimizda bor narsalar. Bizi tabiatimizni o'zida shikastaliklar paydo bo'lib ketdi. Domla to'g'ri aytdilar. Yetim yesirni haqqidan qo'rq degan dadamni gaplari dadamdan ham ketdimi deyman, nima bo'lyapti o'zi? O'zbekistonda o'zi moliyaviy piramida bo'yicha shug'ullanayotganlar aniq raqamlari soni bormi? Lekin statistika o'tishdan oldin biz xalq fikrini bilaylik, ya'ni ularda tushunchasi bormi, moliyaviy piramida o'zi nima, qanday ishlaydi, o'sha haqida kelinglar tomosha qilamiz. So'rovnomani. Moliyaviy piramida degan nima tushunadi? Moliyaviy piramida endi boyagi Ahmadboyga o'sha piramidalar bor-ku, endi misol uchun. Pul yig'ilish boya? Bilmadim, hech ham ishim tushmagan unaqa ishlarga. Moliyaviy piramida bu boyu. Yashirilgan so'zlar aslida hammaga ma'lum. Ha, aynan o'sha ism moliyaviy piramida terminining o'zbekona soddalashtirilgan varianti. Moliyaviy piramida emas, shunchaki boy. Ishonmayman unga. Bilmayman, men anaqa ishim tushmagancha men hozir narsa deya olmayman. Yaxshi tushdim. Yo'q, moliyaviy piramidaga men qiziqmayman, chunki o'zim sog'imiz, o'zimiz xudoga shukr, o'zimiz topib o'zimizni pulimizga o'zimiz yashashimizni xohlaymiz. Davlatga beriladigan davlat olyapti-ku hozir. 2000 dollar, 4000 dollar qachon bo'ladi? 2 yilda bo'ladimi? Undan ko'ra davlatga beriladigan yiliga yotib olasizlar, to'g'rimi? Rostdan ham. To'g'rimi? Yoki noto'g'rimi? Keling, ushbu savolga Markaziy bank xodimlaridan javob olsak. Biz rozimiz. Markaziy bankdan mutaxassisimiz borlar.
bu etilni undan ko'rasi davlatga beringlar. Depozit haqida gap ketmoqda menimcha. Unda ham mana Fransiyada bo'lganimda ham bir fransuzlar bilan suhbatlashib qoldim. Ular aytishdi, mana biz zo'r ish qilamiz. Bu hammasi tekshirilgan. Menimcha ular ham firibgar edi. Yo'q, meni qarmoqqa intirmoqchi edi. Qo'yib qo'ymadingizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Eshitib turdim-da. Voy, yiliga 12% dan garant bor, kafolatlangan edi. Shunday ilova mana qaradim. Bizniki yillik 27% desam jim bo'lib qoldi-da. Pulingizni ko'paytirish uchun faqatgina moliyaviy piramida a'zosiga aylanishingiz shart emas. Buning qonuniy hamda ishonchli usuli bor. Bu dasturda ta'kidlanganidek, bankka omonat qo'yish yo'li bilan bo'ladi. Ayni damda yurtimizdagi banklar orqali siz minimum 50 ming so'm omonat qoldirib, 1-2 yil oralig'ida pullaringizni 27% ko'proq qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bunday foydali ma'lumotlar faqat bizda. Talk show davomida bundan-da qiziqarli mavzularda so'z boradi. Bizni kuzatishda davom eting. Firibgarlarning asosiy bilib olishda usullardan bittasi ular manbasini, ya'ni ularni olib kelgan mablag'lardan, ulardan jalb qilingan mablag'larni qayerga ishlatib, qaysi yo'nalishga sarflab, daromadni qaysindan olishligini ular reklama qilishmaydi. Lekin uni hozir aytadigan ham bo'lishganda, trading deydi, men shu tradingda aylantirib biz birjada biz tushunamizda, sen beraver pulni, men o'zim zo'r shu traderman, endi faqat pul kerak, men o'zim tikib aylantirib senga beraman. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin, chunki ular yangi termindan foydalanyapti, o'sha terminlarni haqiqatda ma'nosi nimaligini tushunmaydi-da xalq, aldanib qolyapti. Aldanib qolishini oqibatida ko'plab odamlarga moliyaviy zarar yetkazilyapti-da. Yana qanaqa ko'rinishlari bor moliyaviy piramida bilan shug'ullanadigan firibgarlarni? Eng asosiy ko'rinishlardan bittasi mana shunaqa daromadni ko'p beraman deb va'da berishlari. Keyin daromadni ko'paytirib berish. Buni oladigan daromadlari boshqa odamni jalb qilinishi, uni yelkasiga tushishi. U bitta ko'rinishi. Tarmoq sifatida, set sifatida. Bu bitta ko'rinishi. Bularlik asosiylarini sanab berdingiz. Rostdan ham eng asosiylaridan biri yana loyiha yopuv bo'ladi. Loyihaga qo'shilish uchun faqat o'sha referral havola orqali kimdir sizni taklif qildimi, qo'shildingiz. Bular aytganlaridek, o'sha foizlarning kattaligi. Agar siz fond bozoriga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, hech qaysi kompaniya, mana siz aytasizlar, trading qilaman, spotvi trading qilaman, futuresni trading qilaman, farqi yo'q. Kriptovalyuta bilan qilaman, yoki kriptoaktiv bilan qilaman, yoki fond bozorida qilaman deyishdan qat'iy nazar, agar odam o'zi tushunmasa, deyli fond bozorida o'sha S&P 500 olaylik. Agar u yoqda Tesla, Apple, IBM kompaniyalarining aksiyalarini yiliga o'zgarishini agar odam bilmasa, bu chiqib turib unga, mana men sen nomingdan Apple kompaniyasining aksiyasini ol beraman, men brokerman deydi. Ol beraman, senga 30% oylik dividend to'layman deydi. 30%. Agar siz fond bozorini bilsangiz, fond bozorida yordam bera olasiz. 1% ga oshib o'sishi bu uje anu juda bir katta bir o'zgarishli bo'lib qoladi-da. Ular asosan takliflarini ijtimoiy tarmoqlar orqali, sarafan radio deyiladi rus tilida endi. Gap so'z orqali, ana gap so'z orqali tanish bo'lish, operatorlik qobiliyati orqali, social engineer, ijtimoiy engineering orqali qiziq joyga kelyapsiz hozir. Odamlarga hozir bizda qisqa reklama e'lon qildik-da. O'shandan keyin ayting, mana shu joyini ko'pchilik bilaman, ko'pchilik shu joyda xohlaydi o'z aslida. Hozir bizda qisqa reklama, keyin bo'lsa davom ettiramiz. Rahmat. Qizlar uchun men moliyaviy piramida qilaman. Uyida farzand tarbiyalayotgan ayollar aynan mana shu moliyaviy piramidani qurboni bo'lyapti. Men ko'p tushdim. Endi hozir qanchaga tushganimni aytmayman. Ayting. Qiziqdi. Men yaxshi ko'rgan qizimdan 1000 dollar olib turmoqchi bo'ldim. Reklama ko'rish bilan foyda ko'rasiz. Studiyaga qaytdik. Askar aka, davom eting. Mana shu yana bir belgisi bilishni, bu ijtimoiy engineering deyiladi. Ular hozirgi kunga kelib, yana bir qaytarib o'taman. Bu moliyaviy piramidani har bir sohada tuzish mumkin. Bu qanaqadir bir faqatgina pul mablag'lari bilan bog'liq joyda tuzilmaydi. Buni asoratlarini, buni faktorlarini agar odam oldindan bilsa, o'shandaginaki u qanaqadir bir mamyog'ida to'siq uyg'onadi. O'sha to'siqqa u kelib urilgandan keyin yo to'xta deydi. Ijtimoiy injiniering nafaqat dunyoviy bilimlar orqali, balki mana diniy tomondan ham hozir mana ko'p chiqib ketgan, mana halol investitsiyalar deydi. Mana bizada yana qanaqadir bir o'sha o'zini tegishli terminologiyasini ishlatgan holda odamlarni fikrini jalb qilishga harakat qiladi-da. Lekin agar o'sha boya aytayotganimdek, siz asosiy faktorlarini oldindan bilib turib, ularga qandaydir bir
nima deydi, kritическое мышление deydi-yu. Tanqid fikrlar. Ya'ni o'zini simptomlari bor, o'shalarni biz ko'rganimizdan keyin, ha, bu moliyaviy piramida ekan deydigan joyi bo'lish kerak, to'g'ri. Shunaqa. Sayyora, sizda savol bormidi? Savollarim bor edi. Albatta, mana shu savollarga to'g'ri javob bo'lganda juda ham xursand bo'lgan bo'lardik. Bugungi vaqtga kelib uyida farzand tarbiyalayotgan ayollar aynan mana shu moliyaviy piramidaning qurboni bo'lyapti. 100% bu narsani ayta olaman, qurboni bo'lyapti. Ular telefon raqamlariga qo'ng'iroq bo'lyapti. Siz uyda farzandingizni tarbiyalagan holda daromadga ega bo'lishingiz mumkin, uyda o'tirgan holda ham pul ishlab topolishingiz mumkin dedi. Haqiqatan farzandi bilan o'tirgan ayol nimadir ish bilan band bo'lishi xohlaydi. Uydan chiqmasakman, farzandimga ham qarayman, ham pulga ega bo'laman dedi. U kompaniyalarda bu yolg'on takliflariga ishonadi va turmush o'rtog'i bilan janjal to'polon qilib, ana shu aytgan summalarini oborib beradi. Ular qanaqadir bir arzimas, nima deydi, puliga arzimaydigan mahsulotlarni beradi. Shuni sotishingiz kerak va undan tashqari o'zingizni komanda tuzishingiz kerak. Komandangizga birinchi ikkita odam qo'shasiz, ana undan keyin u yana ular ikkita odam olib keladi. Ular piramidani chizib berishadi. Sen mamchimcha odam olib kelsang, mchidan foyda bo'ladi. Xo'p, ikkita odam keladi, $50 tushadi. Yana u ikkita odam, bitta odam ikki kitob keladi, yana bitta odam ikki kitob keladi, yana qanoting to'ldimi, senga yana $100 pul tushadi. Juda ham oson dedi. U ayol qo'shiladi. Ana endi u $100 yoki $50 topish uchun ayol qayerda uyda o'tiradi? Uyda o'tirmaydi. Ana endi u ayol farzandini uyga tashlaydi-da, ko'chama-ko'cha o'ziga o'xshagan ayollarga yuringlar, mana shunga azob bo'linglar. Dugonalari, qarindoshlari, qarindosh urug'lari, keyin eng oxirida kim muttaham, kim firibgar, u kompaniya yopilib ketganidan keyin birinchi o'sha loyihaga, o'sha kompaniyaga taklif qilgan ayol, aybdor. Aybdor. Nima uchun hozir ko'p nizolar kelib chiqyapti oilada? Juda ham ko'p ayollarimiz mana shu daromadga ega bo'laman deb mana shu kompaniyalar yolg'on gaplariga ishongandan keyin albatta qarindosh urug'ida, turmush o'rtog'ining o'rtasida nizolar kelib chiqyapti. Rahmat Sayyora, biz ayollar nega aldanamiz va ko'proq biz ayollar aldanamizmi? Menga bir gap aytingmi? Siz ham aldandingizmi? Yo'q. Instagramda yosh avlod juda yaxshi biladi buni nimaligini. Ular hattoki kulib hozir izohlarda shunaqa hazil chiqqan, uyda yotib olib pul topishni o'rgataman deb hazil omizqi yozib ketishadi. Memlar chiqib ketgan. Shunaqa memlar, ha, ya'ni yoshlar juda ham yaxshi biladi bu narsani, firibgarligini. Lekin ba'zi guruhlar bor, o'sha ba'zi yosh qatlam deymizmi? Qaysidir guruhlar, qaysidir qatlamlar, endi mal aytmayman, ular ancha moyilligi baland bo'ladi mana shunday firibgarlikka uchishga. Azamjon, kelish bilan bog'liq, ma'lumot bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Azamjon, mana bu yerda faqat ayollar deb gapirdi qizim. Ayollar emas. Men o'zim ham tushdim. Gapiring. Men o'zim ham tushdim. Bir tadbirga bordim-da, xullas. Tadbirda bittasi kelib, aka dedi, sizni el taniydi, siz buyuksiz dedi, endi mendan boshqa buyuk odam, mashhur odam qolmadi, xullas men aytdim, buju qatti muxlis ekan dedim. Asl maqsadi keyin chiqdi. Biz dedi, xullas mana ozdiradigan, sog'lik beradigan, boylik beradigan, bir narsa qiladigan dorichalar, mana kofega o'xshagan bir narsalar dedi, shu dedi. Mana dedi, siz ertaga palon joyga o'ting dedi, men g'uncha tomonda o'sha bir bilan do'koni bor ekan. Ana o'sha yerga borib turib, men ana bundan oling, mana ichib ko'ring, yana damlaydigani ham bor yonida, qiladigani ham bor, boshqasi ham. Xuddi mana bu qizim aytganday, mana dedi, san'atkor do'stlaringiz ko'p, turg'un akan olib kelasiz, turg'un akam yerdan ikkitasini olib keladi, Valijon va shogirdingiz, Valijon olib keladi, mana ko'ribsizlarki, bitta komandasizlar. Endi qarang, men ko'p tushdim. Endi hozir qanchaga tushganimni aytmayman. Ayting. Ya, mayli. Endi Ana shuni olsangiz boshqa yomon gipnozlik bo'lar ekan. Men ham mana shuncha narsani olib turib, bir qarasang 18 yosh bo'ldim, bir qarasang kelinoying uchib yuribdi. Endi u ham unisiga ham hammasiga xo'p dedim. Mana shunday qilib turib, eng dahshati kelib turib, men ana shu odam topasiz. Mana shu odam topganingizdan keyin bunday bo'ladi deb men borib birovlarga murojaat ham qildim. Yonimdagilarga ular borishdi. Yaxshi ham bitta inson aytdi. Ey dedi, siz kap-katta odamsiz, el tanigan. Qo'ying bu narsani, oxiri yaxshi emas dedi.
Koying dedi sizga Xudo berib turibdi, nima qilasiz dedi bu narsalarga aralashib. Men tibbiy vitamin deyapti-yu, sog'likka foyda deyapti-yu dedi. Koying dedi sog'likka foyda bo'lsa, boshqa bo'lsa xalq o'zi qidirib topardi buni dedi. U ishi nima edi nomi? Brendi nomi, firma nomi? Endi qo'ying men firma nomini. Yo'q, bilmaymiz. Yo'q, bilasizmi? Piramidami bu? Aniq piramidalik aniqlandimi? O'sha piramida, mana qarang. U menga telefon qilyapti. Moskvagacha deydi sizni dovrug'ingiz yetib bordi deydi. Bugun Moskvadan deydi hurmatli boshlig'imiz, bosh prezidentimiz kelyapti opa deydi. Opa kelyapti deydi. Bugun mana deylik Valijonga qilgan ishlari uchun mashina topshiriladi dedi. Meni o'sha tantanaga ham chaqirdi. Men o'sha tantanada o'tiribman. Qarasam bir mashinani kelinchakka o'xshab bezatishgan, boshqa qilishgan. Xullas Valijonga deylik o'sha mashina topshirildi. Mətim bekar sal toxtadım da. Şu şu sizə motivasiya qılış üçün qılışadı da bunu. Ular katta tadbirda kimgadir mashina bir yig'liydi, rahmat bir-birini quchoqlaydi, sovg'a, pullar. Kim bilsiz o'zun odami bo'lib chiqadi-da. Aytdim, shu uchun men iltimos qilardim muxlislarimdan. Har qanaqangi bunaqa takliflar, bir pasta boyishlar, ana buni ichsangiz bunday bo'lib turib 18 yashar bo'lasizlar. Bu narsalardan biz muxlislarimizni, ana shu millatdoshlarimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Rahmat Olib aka, sizga o'xshab aldangan yana bitta qahramonimiz bor, sirli mehmon va parda ortida biz ular bilan suhbatlashishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, bizni eshitmoqdamisiz? Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Mana parda ortidasiz, kimligingizni endi ism sharif bilmaymiz, shuning uchun bemalol aytiring. U firmaning oti nima? Bo'ldi, men sizga batafsil gapirib berishga harakat qilaman hozir. Arendaga men mashina olmoqchi edim. Aha. 2000 dollar pul yig'dim amallab boshiga berishga. Boshiga ko'proq pul bermoqchi edim, yaxshi ko'rgan qizimdan 1000 dollar olibtirmoqchi bo'ldim. Aytdim, shunaqa narsa bo'ldi. Mende 1000 dollar yok, 850 dollar vardı. Böyle verdim ama sanki yarım yıllık veremedim. O bir adı bende, o bir şey 2850 dollar buldum bende. Instagram'da video koru oturma, tırs bitti kampanya çıkarttı de. Yok, şimdi ben bu nasıl... Bunda kızı kayardan toptuyuz, birinci şu sorgu cevap verin. Bunda kızı kayardan toptu. Borek ama bildik. Endi yaxshi ko'raman, necha os. Ha, u ham sizni yaxshi ko'ra, yaxshi ko'rar ekan, shunda berib yubor. Sevgini ko'zi ko'rmaydi. Qizlar uchun men moliyaviy piramida qilaman-da. Ha, ha. Keyin nima chiqdi? Uttirs etib taklif tushdimi? Taklif tushdi. Yo, men agar bu narsa 5-6 yil oldin bo'lganda men ishonib ketardim, ne bu narsaga. U narsa modadan qolib ketgan narsa. Men ishonmadim u bolaga. Videosini ko'rdim. Komment yozdim, ne bilmiyim ben? Sen halk aldı olsan, şunaka etsem, okey, şunaka narsa dedi. İç kezi vereyim, ben sizi nöbet telefonu yapılaşı olamam dedi. Böyle dedim, bardım, bari olma, uçuk et olmam o böyle bana. Sen ne bilmiyim halk aldı olsan, olman dedi. Ya okey, bize de şunaka, indi, kiti uçta bol ekeldi, bana şunaka hangi sihirli yapılaşı oldu, yaptılar bana. Koçetlerle yetken de kinnal idiydi ama. Ha, şunaka. Şunaka narsa bu attı, kiti uçta odam var. Şunaka hangi aldatlaşı oldu, bak kanak iş onu fitkenim bilmiyim hadi burası. Kendi, bence videoyla kostu attı. Neticelen kostu attı, bana şunaka bole, şunaka yutken pul, manakigen. Şimdi sal ayakta turşum gereği, birisi bana bir pul işleşim gereği dedim. Kendi pulu beri ordum ben. Ana. Yaman bobtuko diyor. Baribir o'rab qo'yishdimi shuncha gap bilan sizni ishonmayman deganingizda ham. Men gipnoz deganda men o'sha mashinada bizni bir aylantirib keling. Hozir qizlarni aylantirish uchun olganlar pulni mashinada aylanamiz. Keyin nima bo'ldi? U masalan uchun qizingiz bilan munosabatlaringizga ta'sir qildimi bu? Pul yo'qotganingizni bittada bildingizmi yo sekin-sekin umidingizni sekin o'ldirishdimi? Nima qilishdi? O'sha bola yonim kelyapti, o'kida yotdi, men 500 dollar oling deyapti. Endi u tasvirlab beradigan bo'lsam, sizga o'xshagan gap gusta odamda. Siz aytasiz. Bicharasanga o'xshaydigan gap gusta odam. Bir hafta o'tdi, tirs bloklayapti. Bitta narsa-da, menga mayli o'zim yonimdan ketgan 2000 dollar menga anaqa emas, mayli Xudo yetkazar rizqimni. Lekin men bo'ynimda qarz bor, ana qizdan men qarz olganman. Qanaqa qilib yetkazasiz endi sevgan qizingizni pulini? Yoki munosabatlarni -850 dollarda tugatdingizmi? Yo'q, yo'q, tirs bo'lib ketdimi? Yo'q, hammasi joyida. Men u qizga va'da berganman, sani pulingni beraman deb. Men yarmini berib yubordim. Endi misol uchun
menga yordam beradigan odam kerak-da. Men qatga murojaat qilishni bilmayman. Sizlarga javob birinchidan shunaqalar ko'p deydi, tamom. Moliyaviy piramidani nomlanishini aytmadilar. U bo'yicha men to'g'ridan-to'g'ri agar ko'rsatuvdan keyin ko'rishib gaplashishimiz mumkin. Hozir bunaqa piramidalar juda ko'p. Mana kecha menga murojaat bo'ldi. Podkatlavan uyga pul to'lagan, uy tayyor bo'lganda bankdan kredit olib egasi ishlatib yuborgan. Buni uyini. Mana hali bunaqasi bo'lmagandi. Bu piramidami? Bu endi buni piramida, piramida emasligini biz uni chuqur o'rganishimiz kerak. Kerakli kriteriyalarga qo'yishimiz kerak. Boya sinimlar piramida dedilar, uni ham kriteriyalarga qo'yishimiz kerak. U piramida firibgarlikning bir turi. Insonning mulkiga qarshi qaratilgan, u aldash va ishonch suiiste'mol qilish yo'li bilan oladi baribir. Unda ham shu aldash ishtirok etadi. Nima desa ham, nima qo'ysa ham, men bolboqaman dedimmi, yo mining kompaniyam bor dedim, yo Amerikada o'sha kruz bor dedim, boshqa dedim. Bitta belgisi bor. Eng asosiy belgilardan biri. Siz menga misol tariqasida, majoziy ma'noda $10,000 bering, bir kun kelib ko'proq olasiz. Mana shu narsa eng asosiy. Misolchi sotiladigan narsa bo'lsa, men mashinamni sotsam, hozir sotdim, hozir oldim pulini. Bu hech narsaga tushmaydi. Keyingi sizni bog'lab qo'ydimi, biling siz aldanish yo'lidasiz. Biz sal soddaroq qilib tushuntirsak, o'sha Ahmadboy masalasida butun O'zbekiston bilib bo'ldi, tizimi qanaqa yaratilgan. Ya'ni oddiy narsa bo'lib qoldi. Ya'ni xuddi shunga Ahmadboyga o'xshagan biron kishi paydo bo'lib, xuddi shu narsani tashkillashtirmoqchi bo'lsa, xalqimiz pul bermaydi. Lekin yigitimiz aytganda yangi usullar, o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali oddiy DBD degan moliyaviy piramida paydo bo'lganda, u bo'yicha jinoyat ishi ham qo'zg'atilgan. O'shanda 80 mingga yaqin foydalanuvchi o'sha DBD ga a'zo bo'lib ish boshlagan. Reklama ko'rish bilan foyda ko'rasiz, deydi. Ha. Ana buni haqiqatan o'ylaysizkan, bo'ldi, men uyda ko'rib, qanaqadir reklama, 10 ta reklama ko'rsangiz, sizga qaysidir ma'lum miqdorda pul ajratib beradi. Ya'ni keyinchalik a'zo bo'lishingiz uchun boshlang'ich 640 ming so'm pul bilan a'zo bo'lasiz. 640 ming so'm qo'yasiz. Keyin reklama ko'rganingiz hisobidan sizni nimangiz ko'payib boradi pullaringiz. Shundan keyin yana odam a'zo qilasiz, yana o'sha sxema ketaveradi. Ya'ni bu birinchi boshlanishi jalb qilishni o'zi reklama ko'rib foyda ko'rganingizni o'ylaysiz, haqiqatan foyda ko'ryapman deb. Lekin ular hammasi platformalar, qo'l bola yasalgan, qo'l bola emas, oddiy dasturlardan bir yosh bola ko'rsa ham u dasturlarni o'sha saytlarni platformadan yaratib biladi. Ya'ni siz xuddiki bir ish qilyapsan degandek, login parol beradi sizga. Login parol plus kartangizni bog'laysiz. Sizga masalan o'zingizning familiyangiz bilan profilingiz kirasiz, profilingizni ochib beradi. Xuddi siz o'ylaysizki, haqiqatan men hisob raqamingizda pul ko'rsatadi. Ularning sistemasi arifmetik geometrik progressiyada xohlaganidek programmaga qo'yib qo'yadi. Har kun sizning pulingiz o'zidan-o'z ko'payaveradi. U haqiqiy pul emas, uni tushunib yetgan odam biladi. Xolasi dollarda, xolasi yevroda ko'rsatib biladi u narsani. Chunki dasturchini o'sha tizimni yaratgan odamning qo'lida. O'sha narsani tushuntirib berishimiz kerak. Ko'pchilik men o'zimga murojaat qilgan shunaqa joylari bo'lgan, o'zim yaqinlarim men bilan tortishib qolgan joylari bo'lganda tushuntirishga harakat qilganman. Bu hammasi yolg'onchi, firibgarlarning fake saytlari, bu hech qanaqa ana men deydi, sen ishni men tushunmaysan degan joylari bo'ldi-da. Men ana login parolim terib kiryapman-ku dedi. Kerak bo'lsa SMS kelyapti menga. Ana meni rasm turibdi, profilim, familiyam turibdi. Ana meni shu hisob raqamimda falon pulim bor. Ana xohlasam xohlagancha chiqaraman, xohlagancha kiritaman. A bir kun borib qulaydi bu, to'xtaydi degancha o'zimni yaqinlarimga tushuntirib bilmagan joylarim bo'lgan. Keyin shunday bo'lib to'xtab platforma yopilganda dod deb kelgan joylari bo'lgan. Men aytganman deganman. Nima deding? Ana endi qarang, mana bu bir yana bitta formasi. Endi har birida formulasi bir xil, tashqi ko'rinishi har xil. Yana bir ommalashgan mana shunday piramida, moliyaviy piramida bo'lardi. Bundan 3 yil, 4 yil avval juda ommalashgan edi. Hozir bilmadim, bormi yo'qmi? Kruizlar bilan bog'liq. Hozir ham bor. Bormi? Menga ham taklif qilishdi. Sayohat qiling. Boshida $600 qanchadir berasiz, keyin Galis keladi, keyin kruiz dunyo bo'yicha shu Karib orollari atrofidami kruiz qilinadi. Qizig'i, uni reklamalardan targ'ibotida ba'zi mashhur odamlar ham qatnashgan bo'ldi. Ular hattoki salohiyat yetmadimi bu piramidaligini bilmadim. Bir yigit bor, chaqqon yigit, o'sha rasa qo'yardi reklamalarni. Mana bugun bizni ham okamiz bilan eting, sizlar ham yozinglar, mana bular ham yozilgan deb turib, mashhur odamlar roka chiqurardi. Ko'rding, mana bu yozilgan-ku, demak normal narsa deb. Zo'r qiziqtiradi-da yozdi. Voy, shuna qiziqtirardi, ma'lum ko'r, keyin men o'rganishni boshlaganman. Qanaqa? Yo, qiziqib emas, bilim turibdi firibgarligi. Tegini ochish uchun ijtimoiy bloglar yuritaman-u. Qanaqa nima, uni rasa afsonasi tuzilgan ekan.
uni asoschisi aqshli qanaqadir boy odam, kruizi bor, rasmlari turibdi, instagramlari bor u odamni. Shunaqa katta biznes qilishar ekan endi. Bilmadim uni nimadan qanaqa topadi, lekin ana matematikasi to'g'ri kelmaydi, baribir. Boshida azincha pul topib, keyin ketna odamlar qo'yib turib, keyin jahon bo'ylab sayohatga, tekinga sayohat qiling degan narsa. Azam kruz bilan shug'ullanadiganlar bilan bevosita muloqot qilganman va hayotim davomida ko'rgan eng katta firibgarlikning namunasi bo'lgan. $500 qo'yasiz deydi, oilangiz bilan borib sayohat qilasiz deydi. Aytganingizdek, hamma mashhurlarni endi u balki soxtadir. Yo'q, yo'q. Shunaqa reklamalardan foydalanishgan. Ush reklamani men yillar davomida ko'rdim, deydi kruiz reklamasini. Men bilib ketyapti reklamasi. Men bilib turibman bu firib firibgarligini. Biz uni siz firibgar deb tan olishingiz uchun 168-chi bo'lish uchun u shu olingan mablag'ni o'z ehtiyoji uchun ishlatgan bo'lish kerak. U o'z ehtiyojida ishlatmasdan boshqasiga berib yo boshqasiga ishlatgan yo dividend qilib to'layman degan deydigan bo'lsa, buni 168-chi modda bilan uni jinoiy javobgarlikka tortolmaysiz. Yoki shu biron jabr ko'rib turib birontasi, hech kim jabr ko'rdim deb turib aytmagani boshida. Hamma pul olaman, pul olyapman degan berib borgan bittasini e'tirozlar bo'lmagan, qaysi moddaga to'g'ri kelmagan. Bularni tortolmaydi. Bozor jozibador bo'lmasgan. Biz qancha gapiraveraylik, odamlarning ichidagi motivi qolaveradi. Ular bir kun kelib yaxshi pul topmoqchi, yaxshi bir kattaroq pul olmoqchi. Hozir mana ayol, nimaga ayollar? Erkak kishi pul topsa xarajat qiladi, bir ayoliga kiyim olib beradi, ota-onasiga bir nima olib beradi, hajlarga yuboradi, boshqa qiladi va ortgan pulni ayolga beradi. Bizda erkaklar ko'pincha ayollardan pulni so'ramaymiz. So'ramaymiz, o'zini topgani o'ziga yetsa bo'ldi. Ularda yig'iladimi? Lekin ba'zi ayol kishi ham qariydi, erini puli 3-3 ketib turibdi. Biz hozir oddiy xalq qatlami haqida gapirib turibmiz. U boylar moliyaviy piramidalarga aralashmaydi. Shuni kelishib olaylik. Ko'pchilik aralashmaydi. 99% aralash, ularning o'zini pulini tikadigan joyi bor. Bir liniyasi yaxshi ishlab turgan bo'lsa, zavodda yana bitta liniya olib keladi. Ayollar haqida aytadigan bo'lsak, u eriga yordam bergisi keladi bir kun kelib. Bolalarim katta bo'lyapti. Bir emas, ikkita o'g'lim bor. Unisiga uy olishim kerak, bunisiga uylantirishim kerak. Qizimni bo'yi yetib qoldi, turmushga berishim kerak, pul kerak bo'ladi deydi. Ana o'sha pulni ko'paytirish uchun qayerga tikishini bilmasdan, ana o'sha joylarga tikiladi. Bizda variant berishimiz kerak. Boshqa variantlar yo'q deydi, demoqchisiz-da, to'g'rimi? Boshqa variant O'zbekistonda hozirgi paytda yo'q. Shunaqami? O'zi agarda bo'ladigan bo'lsa, mana bironta odam aytsin, misol. Mana eshitamiz. Marhamat. Faqat keringlar, bunicha hozir bizda qisqa reklamada o'shandan keyin shu savolga javob berib o'tsak bo'ladimi? Hozir reklama keyin studiyaga qaytamiz. Rahmat. Reklamadan keyin. Xo'p bo'ladi. Xalqqa aytganingizdek, uy bekasiga qanaqa takliflar bor? Shu fond 60-yil yilda tashkil qilinganda 2008-yil yilda bankrot bo'ldi. Siz pul topmoqchi bo'lsangiz, sizga kelib, "Okay, mana men pulingizni mana yoqqa qo'ying, zo'r bo'ladi" demaydi. Hamma sotib berganmiz. Bir tiyin ham ololmadik. Biz studiyaga qaytdik va qo'shimcha daromad manbalari va investitsiya uchun qanaqadir variantlar yo'q. Deyilmoqda o'rta qatlam uchun. Bunga qanaqa javobingiz bor? Prezidentimiz olib borayotgan oxirgi yillardagi siyosatlarni olib qarasangiz, mana 1000 ta shu katta kompaniyalar aksioner jamiyatlarining aksiyalari sotuvga chiqarilgan belgilangan, mana elektron platforma orqali bularni aksiyalarini sotib olish mumkin. Bu Navoiy kommunal tadbirga kamiyati bo'ladi. Umuman katta foyda keltiradigan aksioner davlat aksioner jamiyatlari haqida gapiryapman. Amerikadagilar hammasi aqlli emas, qaysi aksiyani sotib olishni bilmaydi. O'tirib olib, Apple'ni sotaman, uni sotaman. U fond investitsiya fondiga qo'yadi, investitsiya fond sotib oladi. Shu fond 60-yil yilda tashkil qilinganda 2008-yil yilda bankrot bo'ldi. Qarang, keling, mana nima qilaylik? Oddiy, bilimi yo'q inson, mana oddiy bilimi yo'q demaylik, mana uy bekasi, o'rta statistik qaysi platformani, ochib turib, kimni aksiyasini sotib ola oladi? Va u bo'lmasligi mumkin. Agarda qanchadir qayerga jalb qilinadi? Qanchadir agar miqdorda puli bo'lsa, yig'ib qo'ygan puli bo'lsa, bunaqa pulni mana piramidalarga ketib qolyapti. Odamlar piramidaga ketmasa, keyin chunki niyat yaxshi, niyat kelajakni o'ylab, mana shu pulimni ko'paytiray deb. Nima alternativa bor? Bu birinchi savol bo'ldi. Xalqqa aytganingizdek, uy bekasiga qanaqa takliflar bor? Davlat tomonidan garantiya berilgan yuqori foizli. Bu hozirgi banklarimizdagi depozitlar. Bizani banklarimizdagi depozitlar o'ta yuqori foizlarda daromad keltiradi. Hozircha adashmasam, eng balandi yiliga 27% Даже dollarovi depozitlarga ham qaraganda 10% yiroq yuradi. Agar inflyatsiyani ham uni ichiga oladigan bo'lsak, hisobga oladigan bo'lsak, kuniga real inflyatsiya 11% bo'lsa ham,
u juda ham katta daromad hisoblanadi. Uy bekasi o'tirib, tsifrovoy banking orqali ham bemalol. Mana bitta taklif, bitta yechim. Bittasi bu, yana qanday takliflar? Muammo shu yana nimada, akala? Mana uy bekalarini aytishda odamga ikkita taklif tushyapti. Yoki sen mana fond bozorini o'rganasan o'zing, chunki senga hech kim siz pul topmoqchi bo'lsangiz, sizga kelib, "Oke, mana men pulingizni mana yoqqa qo'ying, zo'r bo'ladi" demaydi. Agar siz pul topmoqchi bo'lsangiz, tadbirkor bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'rganasiz. Qonunchilikni o'rganasiz, qanaqa pul topishni o'rganasiz. Uy bekalariga deylik, kelyapti-da ikkita variant qo'yilyapti. Yoki siz mana pulni moliyaviy piramidaga tikasiz, sizga 3 kundan keyin, 10 kundan keyin katta foyda keladi, lekin hech narsa qilmaysiz. Yoki fond bozorini o'rganasizda, aksiyalarga pul tikishga harakat qilasiz. Ikkita variant qo'yiladigan bo'lsa, qaysini tanlashadi? Yoki tez uyda yotib tez daromad olishimi yoki sal qiynalib o'qib qanaqadir manaqa olishimi? Uyda yotib. Bu faqat ayollar emas. Bu umuman bizani mana xalqimiz mana akamlar aytganlaridek, bu dunyoviy tomondan o'sha raqamli savodxonligi, moliyaviy savodxonligi, diniy tomondan savodxonligi, bu hammasi bir kompleks hisoblanadi. Agar u odam mazkur narsalarni plus minuslarini hammasini yaxshi biladigan bo'lsa, o'shanda bu aralashib qolmaydi. Lekin yana bitta narsa, men shunchalik zo'r bilsam ham, men bilib turibman, mana bu og'aynimiz aytdilar-ku, bilib turibman shu moliyaviy piramidalar, lekin o'zim bilmagan holatda ular yangi yo'nalishlarni o'ylab topib, yangi o'sha psixologik anaqalarni, targ'ibotlarni, hujumlarni o'rganib chiqib, hiylagar yo'llar bilan. Mana deylik, huquqni muhofaza qiluvchi organi bo'ladimi? Bizani boshqa davlat vakillari organlari bo'ladimi? Biz bilmagan holatda aralashib qolamiz. Endi mavzuga qaytamiz. Mana bu atroflarni ham ko'rdik, boshqa omillarini bildik. Ana endi hozir bizda lavha bor. Yana bir aldangan ayolni keysini ko'ramiz, holatini. Keyin bo'lsa, suhbatning oxirgi qismiga o'tamiz. Keyin marhamat. Bitta Damas sotib berganmiz. Bir tiyin ham olmadik. Vaqt-vaqti bilan har oyda kelib olib ketasizlar. To'g'risi, ikki bat topib ketganmiz. 500 mingdan 500 dollardan olganmiz, qolgani qolib ketgan. Hammamiz bir-birimizni chaqirib beryapti ekan deganmiz. Olmadim pulimizni ham olmadik. Boshqa akalarimiz, ukalarimizga ham aytganmiz, ularda ham pulini olmadik. O'rtada yolg'onchi bo'lib qoldik. Va'dalari har 15 kunda bir oyda kelaslar, borsak shuna kassalari, hamma narsasi bo'lgan. Biz haqiqiy deb o'ylaganmiz. Ular hammasi to'xta ekan. Kim bilib qoldik. Odamlar qoplab olib kelib berdi. O'shalarga nima bo'ldi ekan? Lekin ancha pulimiz yig'ib oldi. Endi ikkinchi bunaqalarga tushmaymiz. Bilib qoldik hamma yolg'onligini. Demak, ana endi xulosa o'rnida kelishib olsak, tomoshabinlar ham aniq bilish kerak, nima xulosaga keldik. Demak, kimlar asosan aldanishi mumkin bu firibgarlarga, mana bu moliya piramidalarga? Umuman o'zi investitsiya, qayergadir pul tikish va uni necha barobar qancha foizda qaytib olish o'zi qanaqa ishlaydi o'zi? O'zbekistonda, bozorda, chet elda qanaqa? Undan xabari bo'lmasa, bu agar xabari bo'lsa, bu qanchalik kulgili taklifligini biladi. Ya'ni real emasligini, hech qachon birga bir, ya'ni 100% qisqa muddatda hech qatti bunaqa investitsiyalar yo'q. Qayerda agar riski baland bo'lsa, foiz kattaroq bo'ladi, riski kam bo'lsa, demak foizi ham kam bo'ladi. U doim shunaqa bo'lgan. O'shaqa bazaviy deydi, ya'ni elementar narsani bilgandan keyin bu shundoq ham piramidaligi bittada odam biladi. Bo'lishi mumkin emas. Men agar 1000 dollar bersam, 3 kundan keyin 2000 beradi, keyin 2000 bersam, yana bir haftadan keyin 4000 qaytarishi bu 100-200% firibgarlik, 200% piramida. Hech qayerda bunaqa narsa yo'q. Endi va yana bir narsani o'ylash kerak odam. Xo'p, shunaqa qaytaryapti. Mana qo'shnim beradi, unga ham qaytaryapti, hammaga. Hozir hamma demak pul bersa, hammaga 100 barobar qaytarib bersa, bu jahon iqtisodiyoti nima bo'ladi? U bo'lishi mumkin emas-ku bu. Unaqa bu afsona. Oxiri afsona bu-da, hech nima ustiga qurilmagan. Shuning uchun 188-modda bir primda qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilindi. Ya'ni pul mablag'larini va yoki boshqa mol-mulkni shu jalb qilib aldab turib boshqalarni nima deydi manfaat olish bo'yicha qabul qilindi. Eng kami yili 2 yildan eng ko'pi 10 yilgacha demak javobgarlik qamoq jazosi Jahongir aka. Ana endi kruizlar bo'yicha ishni o'z qo'lingizga olmasangiz bo'lmaydi. Hamma bilib turibdi, hamma ko'ryapti nima qotganini. O'rganinglar, qaysi moddaga tiqinglar. Basharasini ko'rsatib turibdi. Mana men olayman pulni. Kelinglar, nima qilish kerak? Asosiy muammolardan biri. Nima qilish kerak deb turibsiz? Asosiy muammolardan biri. Mana bizga ham keladi hozir mana. Mamlaka muammolar bor. Mana shu bo'lsa bo'lmaydi bunaqa piramida. Hozir.
pulimiz bor, unaqamiz bor, buni tikdik, aldan deyapti. Lekin xo'p, boringlar, ariza bilan xunuma ovoz qiluvchi organga boringlar desa, o'ylab turadi-da, "A mayli, kerak emas, mayli, voz kechaman" deydi. Asos bo'lmagandan keyin bular nimani asosida ish qiladi? Boshingga ne balo kelsa, birovdan emas, o'zingdan ko'r deydi-da, mana shu aldanayotganlar hammasiga ayol kishi bo'ladimi, uyda o'tirganmi? O'zimiz sababchi bo'layapmiz, o'zimiz. Nima qilish kerak? Mana yozib qo'yibdi-da, nima qilishimizni o'zi mavzuni o'zi aytib o'tiribdi. Tekin pishloq qopqonda bo'ladi. Yoki yana bir chiroyli maqola bor xalqimizni. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilur deydi-da. Qadimda o'sha shudgor nimaligini yoshlik ko'bilmasa kerak, shudgor qilinib, o'sha yerga quyruq ko'milgan. Nima uchun? Turli xil hayvonlarni ovlash uchun bo'lganda. Lekin o'sha ovlashda tulki kelar ekanda shoshma. Bular nima uchun mana shu yerga ko'mib qo'ygan deb fikr qilar ekan. Biz nahotki bilaman tulkini endi ayyor hayvon, haligi salbiy hayvon sifatida ko'pchilik biladi, lekin unda ozgina fikrlash ham bor. Biz o'shachalik fikrlaylik, o'shachalik fikrlaylikda shoshma. Bu shunchalik oson narsa ekan. Buni tagida bir balosi bormikan bu quyruqni tagida degan agar fikr bilan yashay boshlasak, o'ylay boshlasak, yanada osonroq bo'ladi, o'zimiz aldanmasligimizga imkon bo'ladi deyim. Afsuski, vaqtimiz chegaralangan, fikrlar hali ko'plab fikrlar qolmoqda, bilamiz, lekin vaqtimiz chegaralangan. Bu bitta ko'rsatuv bilan ochiladigan mavzu emas. Ha, men taklif qilaman, faqatgina moliyaviy piramidalar emas, umuman moliyaviy turli sxemalar, firibgarliklar, o'shalar haqida yana bir marta gaplashishimiz kerak va asosiy maqsadimiz tomoshabinlar bizni ko'rib turganlarda o'sha moliyaviy savodxonlik, tanqidiy fikrlashni oshirish va mana Abdusamad aka aytgan mana o'sha maqol, mana bu maqollarni haqiqatdan tushunishimiz kerak deb singish kerak miyamizga va moliyaviy savodxonlik ham dedik-ku mana to'g'ri aytdingiz. Ya'ni rostdan ham 100% qaytaradigan hech qanaqa dunyoda sxema yo'q-da, haqiqatdan biznes ustiga qurilgan sxema yo'q, 100% qaytaradigan hech qayerda ko'rmaganman, balki xato qotgan. Bormi 100% qaytaradigani? Haqiqatdan ham tadbirkorlikda yo'q. Bankda ma'lum anaqa depozitga kirsangiz qaytaradi, lekin bu davlat tomonidan ha 25-20% 30% 100% biriga bir qaytaradigan hech qanday biznes sxema fake, yo'q. Ha, bu faqat piramida bo'lishi mumkin, firibgarlik bo'lishi mumkin, xolos. Mana shuni biz bugun gaplashdik. Ko'pchiligingiz bilasiz degan umiddaman. Bilmaganlar uchun yangilik bo'lgandir, bundan biz xursandmiz. Unutmang, tekin pishloq qopqonda bo'ladi. Butun dunyo tan olgan maqol. Rahmat. Keyin ko'rsatib ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Azamjon, mana shu piramidami, boshqami, o'sha moliyaviy mana shunday qilib bizneslarni qilishda hammasida o'sha huquqiy savodxonlik deb aytdi. Lekin taniqli san'atkorlar shuni reklamasini qilib edi. Votimin, men shu to'g'risida gapirmoqchi edim. Mana shu haqida mana bermaysan so'z. O'zing gapiraverasan. O'zing gapiraverasan. Faqat ey, turg'unga taklif qilish kerak ekan. Yaxshigina umuman taklif qilishdi. Qilib bering shuni, qilmadim men. Rahmat sizga. Chunki oxiri voy.